Bilasizlar, Instagramda doim Free Fire va PUBGchilar bir-biri bilan it mushuk bo'lib yuradi. Men hozir bitta ish qilmoqchiman. Shaxsan o'zimga urush janjal yoqmaganligi sababli bu urushni to'xtatmoqchiman. Hozir hamma o'zbekistonlik birodarlarimiz bitta o'yinni deb bir-birini yomon ko'rishini istamaganligim uchun bu videoni chiqarishga qaror qildim. Mana shu videoni ko'rgan har bitta Free Fire va PUBGchi bitta like bosib, поддержка qilib jigarlar. Bu videoni aniq juda ham ko'pchilik ko'rishi kerak. Jigarlarim, sizlarga bitta savol bermoqchiman. Mana shunday urush qilib nima topyapsizlar? Aytinglarchi. Bu narsa sizlarga foyda olib kelmaydi-ku. Hozirda Eron bilan G'azoda qancha urush ketyapti. Ana shu bolalarni ko'radigan bo'lsanglar, bir-birini tanimasa ham bir-biriga поддержка qilib, yordam qilyotadi. Asli nimaga tinch davlatda bo'lib turib, bir-biringlarni bitta o'yin uchun yomon ko'rasizlar? Bu narsadan tiyilishimiz kerak, chunki hammani o'zini stili, hammani o'ziga yoqadigan narsasi bor. Hammaga bir xil narsa yoqavermaydi. Bu narsani bilib olish uchun ko'p narsa qilish kerak emas. Aynan hozir mana shu videoni kommentiga kirsanglar ham kimdirlardir meni yomonlab yozgan bo'lishi mumkin. Odamni qadimni qachondan boshlab o'yin hal qiladigan bo'ldi? Men Free Fire o'ynaysizlarmi, PUBG o'ynaysizlarmi, menga вообще farqi yo'q. Hammanglarni yaxshi ko'raman, jigarlar. Meni xalqni o'zi ko'taryapti va meni xalqim o'z-o'zini qayoqdagi bir мусор o'yinlar uchun bir-birini yomon ko'rmasligi kerak.